Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizani tomosha qilib turgan azizlar, mana shu musofir yurtlarida yurgan aka-ukalar, opa-singillar. Bizani tomosha qilib turgan barcha muxlislarga assalomu alaykum deymiz. Mana bugun mana shu ko'pdan beri yaxshi niyat qilib yurardim. Xudo xolasa shu Rossiyaga borib ishlasam, musofirchilikni ko'rsam, men ham musofir bo'lmasang musulmon bo'lmaydi deb bekorga aytmas ekan. Mana shu Rossiyaga keldik, ozmi ko'pmi ishladik. Mana nasib inshaalloh mana shu bayram oldi O'zbekistonga qaytish niyatlarimiz bor edi. Mana shu Sankt-Peterburg shahrida ochilgan aviakassa, ya'ni Izzatullo akamiz aviakassalarini mana shu YouTube kanalidan anchadan beri kuzatib boramiz. Bugun kelgandim. Mana jonli efirda muxlislar bilan jonli efir qilyaptilar ekan. Iltimos qilgandik, biroq biz shu bizlarda ozgina nima desam, endi gapga unchalik yo'qroqman, shuning uchun jonli ijro qilib bersam bo'ladimi akajon deganda, "Ye, bemalol ukajon, marhamat. Bizlarga unaqangi insonlar hamisha kerak" deb turib, hurmat qilib mana navbat berdilar. Xudo xolasa sizlar qo'llab tursalaringiz, niyatlarimiz bor O'zbekistonga borib, xudo xolasa o'qishlarni davom ettirib, bir yaxshi xonanda bo'lib o'qib, mana shu musofir xalqimiz uchun bir kun yaxshi bir xonanda, san'atkor bo'lib yetishganimizda kelib turib, gala konsertlar berish niyatlarimiz bor azizlar. Bunda faqat sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz, duolaringiz albatta birinchi o'rinda deb qolaman. Vatan sog'inch ishqida yurgan ular uchun bugun ozgina chiroyli jonli ijro bermoqchiman, marhamat. Fig'on kim gardishi davron ayirdi o'z diyorimdan. Fig'on kim gardishi davron ayirdi shoximorimdan. G'amim ko'p ey ko'ngil, sen bexabarsan ah uzorimdan. G'amim ko'p ey ko'ngil, sen bexabarsan ah uzorimdan. G'uborim ishq vodiysin, davar bo'ldim andoq kim, biyobonlarda majnun tu, tiyo izlar bahorimdan. Biyobonlarda majnun tu, tiyo izlar bahorimdan. Qizil qondur sirish kimzar, farondur chehrai olim. Mani kim ko'rsa farq etmas, xazon birlana bahorimdan. Mani kim ko'rsa farq etmas, xazon birlana bahorimdan. Muhabbat dardida o'lsam, o'tib umrim ado bo'lg'ay. Muhabbat dardida o'lsam, o'tib umrim ado bo'lg'ay. Qamishlar o'rnida mehrim giyoh ungay bahorimdan. Qamishlar o'rnida mehrim giyoh ungay bahorimdan. Adashgan it kabi furqat,
Kayan bar gün bile almas men. Adaşken kim sadik furkat. Kayan bar gün bile almas men. Kaçan bulgay ki tabgay men. Haber yavruz diyarımdan. Kaçan bulgay ki tabgeymen. Haber yavruz diyarımdan. Haber yavruz diyarımdan. Ey rahmat azizler. Sizlere yokkan bu sejudeyem kursanman. Rahmat barchalaringizga. Sizga ham kattakon rahmat akajon. Kelayotgan mana shu yangi yilimiz barchani xonadoniga, ishlariga fayz barakot olib kelsin. Shu o'rinda ushalmagan yangi orzu niyatlari ushalsin barchani. Nasib inshaalloh duo qilib tursalar, like bosib qo'llab tursalar ishlarimizga shu ijodlarimizga Alloh o'zi rivoj bersa ajab emas. Shu o'rinda yana bitta chiroyli musofirlar haqida qo'shig'imiz yodimga tushib qoldi. Ijozat bersangiz shuni ham aytib bersam. Har sahar tursamgar atrof begona, xolim surguvchi yo'q, ko'nglim g'amxona. Hayolan so'zlashib tur devor xona, men sizni sog'inib yig'ladim ona. Yuribman orzuyim barorin tilab, omadim berdiya xudodan so'rab. Uyga qaytayotganlarni ortidan qarab, yur ketdik desalar ham ketmadim ona. Uyga qaytayotganlarni ortidan qarab, yur ketdik desalar ham ketmadim ona. Ne qilay majburman ishlashim kerak, musofirlik nonin tishlashim kerak. Bahorga yetmoqchun qishlashim kerak, noshukurni so'zin aytmadim ona. Sizga aytsam bunda hayot bizdekmas, ovqatlarim turfa oshi bizdekmas. Qahratoni dahshat qishi bizdekmas, bunday qishni aslo ko'rmadim ona. Bunday qishni aslo ko'rmadim ona. Bu yerlarda ko'rmadim savat bedana, buxankadan topolmaysiz bitta sedana. Ba'zan deyman qo'l siltab keldim qaydana, oxiri ne bo'lar bilmadim ona. Ba'zan deyman qo'l siltab keldim qaydana, oxiri ne bo'lar bilmadim ona. Ba'zan og'ir mehnatdan ezilib ketdim, musofirlik xub og'ir sezilib ketdim. Sizga aytsam baridan ezilib ketdim, onam siqilmasin deb aytmayman ona. Meni ishlash makonim o'rmon tomonda, har kun har xil odamlar oqibat gumonda. Mehnatga-ku chidayman lek sog'inch yomonda, men sizni sog'inib yig'ladim ona. Sizni juda sog'inib yig'ladim ona. Qishlog'im ko'z o'ngimda turibdi hamon, egri bugri ko'chalarni sog'indim yomon. Jizzali non bervoring kim kelsa bu tomon, yegim keldi ochlikdan so'rmadim ona. Jizzali non bervoring kim kelsa bu tomon, yegim keldi ochlikdan so'rmadim ona. Bo'pti mayli onajon uxlashim kerak, erta tong yana ishga borishim kerak. Taqdirimga yangi kun bitishim kerak,
Bo'pti mayli onajon, borishim kerak. Ey rahmat azizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Barchalaringizga yana bir bor sog'lik, salomatlik kelayotgan yilimiz omadli kelsin. Like'larni bosgan qo'llaringizni dard ko'rmasin ilohim. Sog' bo'lingizlar. Barchamizga shu kelayotganimiz omadli kelsin. Shu akamizni ham ishlariga Alloh o'zi rivoj bersin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.